Assalomu alaykum. Bu IM Motors LS6, elektromobil dunyosidagi yangi yulduz. Quvvat, dizayn va texnologiya hammasi bir joyda jam. Bugungi обзор imizni boshladik. LS6 ni dizaynini Porsche, Mercedes-Benz va BYD da ishlagan Kevin Rice yaratgan. Yevropa ruhi har bir chiziqda seziladi. Ichkarisiga keladigan bo'lsak, flagman darajasidagi salon, ikkita katta sensor ekran, massaj funksiyasiga ega o'rindiqlar, eng yuqori sifatdagi materiallar va to'liq panoramali tom. LS6 oilaviy sayohat, ish va shahar hayoti uchun ideal. 100 kW batareya va 725 km gacha zaxira masofasi bor. Uni har kuni zaryadlash haqida umuman o'ylamaysiz. Bu avtomobilimizda 776 ot kuchiga teng ikkita motori bor. 0 dan 100 gacha atigi 3,5 soniyada chiqadi va eng qizig'i, bu SUV, ya'ni yo'l tanlamas avtomobil. Xullas, bu LS6 zamonaviy, zo'r va tayyor. Agar texnologiya va o'z toifangizga munosib mashina qidirayotgan bo'lsangiz, sizning tanlovingiz aniq. Test drive ga yoziling. Batafsil ma'lumot izohlarda. Keyingi обзор da ko'rishguncha.